Salamatmısızlar. Bugünkü temamız asasları birdek derecelerni köpeytiş. Ötken derste biz A derecesi n deganimiz A'ni o'ziga n qatim köpeytish deb kirgizgandik. N qatim A sonini o'ziga köpeytsek A derecesi n deb yozamiz. A deganimiz asası, n deganimiz darajaning ko'rsatkichi deb atatdik. Masalan, endi biz ikki tal darajalik sonni alaylik. A derecesi 4 bilan A derecesi 5 ni bir-birisi köpeytkanda nima qilamizki A'ni 4 qatim yozib olamiz. A derecesi 4, A derecesi 5 deganimiz A'ni 5 qatim yozib olamiz. Mayli, bir silishni bo'lib ketibdi. Shu vaqtida A'ni qancha qatim yozdik bu yerda? A'ni 9 qatim yozdik. Demak, har qanday sonlarni agar asoslar birdek sonlarni bir-birisiga ko'paytsak, u vaqtda nima qilamizki, buni darajalarini bir-birisiga qo'shib o'tamiz. Qoidasi mayda bundoq deydi: asoslari birdek darajalarni ko'paytirish uchun asoslarni o'zgarishsiz qoldirib, ko'rsatkichlarni bir-birisiga qo'shib o'tamiz. No change deb yozib mayda kichkina Englishni kirgizib. Jih xato qilganimiz bunda bo'lib qoldi. Masalan, 3 ning kvadrati ko'paytirilgan 3 ning kubi desak, sizlar 2 ga 3 ni qo'shib 6 deb 3 ga 3 ni ko'paytib etib 9 darajasi 6 yozib o'tishingiz mumkin. U xato. Nima qilamizki, asosini o'zgartmay 3 qandoq bo'lsa, ashtaqa ko'rdingmi? A qoldi. Shuning uchun har qanday asoslari birdek, biroq darajali har xil sonlarni bir-birisiga ko'paytganda nima qilamiz? Darajalarini bir-birisiga prosta qo'shib o'tamiz. Misollarni chiqaraylik. Ifodaning daraja turida yozinglar deydi. -1,4k darajasi 5 ko'paytirilgan -1,4k darajasi 20 ni nima dedik? Asosini o'zgartmaymiz. Srazu yozib olamiz. -1,4k va darajalarini bir-birisiga qo'shib o'tamiz. 5 ga 20 ni qo'shsak, qoldi -1,4k ning darajasi 25. Ikkinchi misolda darajaning asoslari birdek ikki darajaning ko'paytinishi turida yozinglar deydi. U -3,3 dan 2x ning darajasi 13 dan masalan bunday yozsanglar bo'ldi. -3,3 dan 2 ning x pakamaydi. Darajasi 3 masalan ko'paytirilgan -3,3 dan 2x ning darajasi 10. Eng muhimi bizda buni darajalarining ko'rsatkichlarni bir-birisiga qo'shganda 13 chiqish kerak. Yoki bo'lmasam mushul hisobda -3,3 dan 2x 2 sonning deydi, -3,3 dan 2x ni ko'chirib yozay, darajalarini 13 chiqish uchun ne только 3 ga 10 ni qo'sha olamiz. Masalan, 6 ga 7 ni qo'shsanglar bo'ldi. 6 ga 7 ni qo'shib etsanglar 13. Yoki bo'lmasa 8 olaylik masalan. 8 olsak, mayli vaqtida 5 keldi. Ko'rdingizmi? 2 sonning buni ko'rsatkichlarining qo'shnisi 13 chiqdimi? Bo'ldi, hisob bitdi. Tenglik to'g'ri bo'lgan qilib, yulduzchining o'rniga son qo'yinglar deydi. Mayli 1,3t ni 1,3t darajasi 8 ga ko'paytganda 1,3t ning darajasi 13 chiqish uchun yulduzning o'rniga qanday son qo'yamiz? Qanday songa 8 ni qo'shsak 13 bo'ldi ekan? Конечно же 5. Sizlar men bilan birga chiqib, mana shu yerda yozib tursanglar bo'ldi javobini. Anlatamdı yaxshi. Endiki hisobda yanılgıcı ko'paytinglar deydi. -5,2 darajasi 9 ko'paytirilgan -5,2 ning darajasi n deganimiz -5,2 darajasida nima bo'lmasa, shu darajasida qanday son yozilgan bo'lsa, ko'paytirilgan turganda asosini ko'chirib yozib o'zgartmay darajalarini qo'shib o'tamiz. Shu vaqtda bundaq javobi chiqadi. -5,2 ning darajasida 9 qo'shilgan n.
Endi mono hesap tabiiy hesap o'xshash ikki sonning ko'paytinish turida yozinglar va har turli holatlarni ko'rsatinglar deydi. Shu yoqda x plus y darajasi 4 ni biz x qo'shilgan y ko'paytirilgan x qo'shilgan y ning masalan 3-darajasi deb yozsak bo'ladi. Mayli hech nima yozilmasa, demak bu yerda darajasi 1 bor. Shu yoqda 1 ga 3 ni qo'shsak 4. Yoki bo'lmasa shuli x qo'shilgan y darajasi 4 ni biz x qo'shilgan y ning kvadrati ko'paytirilgan x qo'shilgan y ning 2 darajasi demaymiz, kvadrat deymiz, kub deymiz. 4, 5, 6 deb bo'lganki 4-darajasi, 5-darajasi deb o'qiymiz bularni. Bo'ldi hisob, shuni bilan bu yer bitdi. Yaxshi, anladingiz. Tak, tenglik to'g'ri bo'ladigan qilib yulduzning o'rniga ifoda qo'yinglar. Bu yerda mana shu taxla nima qilamiz kelmaydi. Qaranglar, bizda so'ng tarafida m darajasida yulduz ko'paytirilgan m darajasida 12k bo'lsa, biz yulduzga darajasiga qo'shyapmiz, 12k ni ko'rsatkichlarni qo'shyaptik. O'ng tarafida bo'lsa m darajasida 16k qo'shilgan 13. Yani asoslari o'xshash bo'lganki, darajalarimi o'xshash bo'lishi kerak. Shuning uchun ko'rsatkichlarni bir-birisiga tenglashtiramiz. Yulduz qo'shilgan 12k teng 16k plus 13. Endi yulduzni tepinglar deydi. Shu yoqda 12k o'ng tarafga minus bo'lib ketsa, 16k dan 12k ni yozsanglar qoldi 4k. 13 ko'chirib yozamiz. Berilgan ifodaning to'g'ri ekanligini isbotlanglar deydi. Uning uchun biz nima qilamiz? Buni ya'ni asoslar qaraysizlar. To'liq agar faqat asoslar o'xshash bo'lsa, asosni ko'chirib yozib, darajalarni, ko'rsatkichlarni bir-birisiga qo'shib yetamiz. Shu yoqda yozaman. 5m qo'shilgan 11 qo'shilgan 20 ilingan 4m qo'shilgan 2n. Aslida men tirnoq ilishim kerak, biroq plus tug'ashga tirnoqni yozmasam bo'ldi. Va qo'shilgan m ilingan 2m ilingan 30. Va har qanday ifodani isbotlanglar deganda biz yoki so'ng tarafini yo bo'lmasa o'ng tarafini elib hisoblab keyin chiqqan javobini berilganga selishtirsak bo'ldi. Biz ashuni ishlataylik, u vaqtida mayda x ni ko'chirib yozmay qo'shaylik. O'xshash qo'shiluvchilar 5m 4m va m. 5 dan 4 ni yozsanglar 1, 1 ga 1 ni qo'shsanglar 2 bo'ldi ekan. 2m yana o'xshash qo'shiluvchilar qaysilari bor ekan bu yerda? Buni 2n plus bilan 2n minus bilan bo'lganki, ular 0 ni bu yerda qisqartirdik. Sonlardan 11, 20 ni qo'shsanglar 31, 31 dan 30 ni yozsanglar 1. Bu bizda chiqdi. Uni berilgan ifodaning o'ng tarafi bilan selishtirsak, ikkisi bir-birisiga teng bo'lib chiqdi. Shuning bilan bu mavzu bo'ldi. Qanday bilalarlar bo'lsa, yozib qo'yinglar kommentariyaga. Dars yoqqan bo'lsa, like etishni unutmanglar.